Ko'p qoladigan o'yin so'raganmidingiz? Mana siz so'ragan o'yin. Grafikaga gap so'z bo'lishi mumkin emas va o'yinni bemalol слабый telefonlarda ham o'ynasangiz bo'ladi. O'yinda O'zbekistonning deyarli hamma mashinalari bor ekan, jigar. Hoziroq videoga bitta like bosib, obuna bo'lib qo'ying. Ushbu o'yinni qanday yuklab olishni o'zim o'rgataman. O'yinni yuklab olish uchun esa birinchi navbatda ushbu videoni saqlab oling hamda videoni eng kamida 20-25 ta yaqin jigarlaringizga yuborib qo'ying. Hammaga salom, bolalar, sizlar bilan yana men, Komronbek. Shunaqa o'yinlarni olish uchun mana shu mobil o'yinlarda ham topa olasiz, lekin u sizda chiqmasa, mana bu kanalga kira olasiz, lekin bunga emas, YouTube kanalimda bor. YouTube kanal mana bu yerga Komronbek 1K deganni yozasiz, Telegramda chiqsa agar, mana bu kanalda mana o'yinlar bor, mana o'zbek o'yinlari bor. Mana bu PUBG uchun bor. Har xil narsalar. Xullas, obuna bo'lib, shu kanalga kirib obuna bo'lib qo'yamiz. Hammaga xayr, bolalar.